Ukam bilan tushaman, keling. Polvon, ating kim? Жандарбек. Жандарбек. Маған ноутбук болса болды, машина сашина qiziqtirmaydi dedingmi? Ноутбук olib beraman desang? Ноутбугimni uzatishga qo'ydim. Ha, uzattirmay uzattiracaksın ha? Ova. Молодец. Assalomu alaykum, avtorial kuzatuvchilarimiz, qadrli yurtdoshlar. Jandarbek ne dediki? Xudo xohlasa, navbatdagi savdomiz Jandarbek kelgan ekan. Nerdan kelding? Mang'itdan. Mang'it o'zidanmi? Yo'q. Parsiz. Parsiz. Ha, Parsizdan keldi. Xudo xohlasa, 2024-yilda ishlab chiqarilgan, 17 ming kilometr yurgan avtomat коробка Style Cobalt'imizni baraka qildik, xudo xohlasa. Narxi 154 million so'm pul bo'ldi. Besh tasha, polvon, молодец. Xudoyim taqvo moli bola berib o'tirish nasib etsin. Eng kamida shundan ham ulkan avtosalonlar ochish nasib etsin sana. Молодец. Laykni bossinmi? Bossin, layk, obuna bo'lsin. Bom, молодец. Ukamiz mendan ham betar sho'x ekan. Молодец, gap bo'lishi mumkin emas. Mashinamizni berdik, чёткий edi, аккуратный, создачта, тонировка, hamma narsasi bor. 2024-yilda ishlab chiqarilgan.